Sunni intellekt nima? Sunni intellekt deyishganda odamlar darrov ko'z oldida odamga o'xshagan robotlarni tasavvur qilishadi yoki bitlardan chizilgan yuzlarni tasavvur qilishadi. Aslida esa u soddaroq narsa. Hozircha u o'z-o'zini o'rgata oladigan va masalan o'zi bu tanlovni amalga oshira oladigan dasturdir. Qisqa qilib aytganda odam miyasi ham 1 sekund ichida kvintillionta vazifani bajara oladigan kompyuter. Sunni intellekt esa ana shu miyaning soddalashtirilgan ko'rinishi. Ishlash usuli bo'yicha misol keltiraman. Mana masalan, odam uning ro'parasida boshqa odam turganini qanday qilib tushunadi? Ko'z shakli, og'iz shakli, quloqni shakli va odamni tanasi qanaqa ko'rinishini oldindan bilganimiz uchun biz odamni ko'rganimizda mana rostdan ham ko'tormizda odam turibdi deb ayta olamiz. Sunni intellektga ham millionta shakllarning orasida aynan mana shunisi ko'z, aynan mana shunisi quloq deb dastur orqali kiritsangiz, u hamma shu ma'lumotni yig'ib o'zining ro'parasida odam turganligini aniqlay oladi. Undan tashqari esa sunni intellekt eski olindan mavjud bo'lgan ma'lumotlarga asoslanib yangi xatosiz qarorlarni chiqarib bera oladi. Shuning uchun masalan katta kompaniyalar moliyaviy xatolarni oldini olish uchun sunni intellektni o'z tizimlariga kiritishadi. Ko'pincha har bir kompaniya uchun vazifalarga mos bo'lgan alohida sunni intellekt kerak bo'ladi. Shuning uchun ushbu vazifani bajara oladigan mutaxassis dasturchilar yuqori talabga ega. Aytgancha sunni intellekt bilan O'zbekistonda ham faol foydalanishyapti. Qayerda desam, odam darrov ishonmaydi. Astrum akademiyasida ustoz o'rnini sunni intellekt bosadi. To'g'ri tushunasiz. Masalan, agarda student bu yerga kirsa, uning ta'lim sifati uchun sunni intellekt javob beradi. O'zbekistonda hali bunaqasini ko'rmaganman. Studentlar akademiyaga istagan paytida kelishadi, vazifasini bajarishadi va bajargan vazifasini keyin sunni intellekt tekshirib beradi. Undan tashqari Astrum IT akademiyasi 700 ta aymaklarga ega va hammasi studentlar uchun. Ba'zi bir ta'lim muassasalariga o'xshab ko'zbo'yamachilik uchun emas. Undan tashqari esa Astrum IT akademiyasi O'rta Osiyoda eng katta IT klaster hisoblanadi. 3,5 gektarga ega. Tushunib bo'lganingizdek, bu yerda dasturchilarni o'stirishadi. Aniqroq qilib aytsam, 3ta asosiy yo'nalish bor: Software Engineering, Data Science va Full Stack. Kurslarning davomiyligi 3-4 yil emas, atigi 8 oydan 15 oygacha. Nega bunaqa taxminiy deb so'rasangiz, chunki bu yerda qancha ko'p o'qisangiz, shuncha tez bitirasiz o'qishni. Vaqtingizni bekorga ketkizib o'tirishmaydi. Mana ishchilari ham bor bu yerda. Undan tashqari esa bu yerni bitirganingizdan so'ng chet elni IT kompaniyalarda ishlashingiz mumkin. Sababi shuki, bu yerni bitirganingizda sizga Silikon vodiysining kvazar sertifikatini berishadi. Ishga qabul qilishayotganda juda ham muhim qog'ozchi. Ammo albatta u yerda ishlashingiz uchun ingliz tilini ham bilishingiz kerak. Shuning uchun Astrum IT akademiyasi sizga nafaqat IT, hattoki ingliz tilini ham o'rgatishadi. Teacher azamdan qolishmaydi bular, o'zi ham tan olgan. Xullas, ajoyib akademiya, hattoki coworking uchun maydonchalari ham mavjud. Haqiqiy universitetni sharoitlarga ega bo'lgan kampuslik akademiya. Qiziqib qoldingiz, tushuntiraman. O'zim ham qiziqib ketdim bu akademiyaga. Endi bu yerga qanaq qilib o'qishga kirish mumkin? Nech pul deb so'rashingiz mumkin. So'raysiz ham. Javob: o'qishga kirish uchun siz 1 million so'mni to'lab, 1 oy davom etadigan pre-seasonga kirasiz. U yerda sizni tayyorlashadi. Siz bir oyni o'qib bo'lganingizdan keyin imtihonni o'tgach asosiy kursga kirib ketasiz. Asosiy kursi nomi Main Season. Mana ma'lumotda hozirgi ketayotgan Main Seasonni qachon tugashi ko'rsatilgan. Asosiy kursning narxi 15 million so'm. Taxminan bitta iPhone'ning puli. Agarda bu kabi ta'limni qo'lga kiritsangiz, har oy o'zingizga iPhone oladigan bo'lib qolarsiz balki. Undan tashqari esa agarda IELTS sertifikatingiz ham bor bo'lsa, 1,5 milliondan 2,5 milliongacha chegirmani qo'lga kiritishingiz ham mumkin. Va haligi kvazar sertifikati bor-ku, o'shani ham qo'lga kiritsangiz o'qishni oxirida sizga hamma to'lagan pulingizni 40% ni o'qish qaytarib beradi. Xullas, top. Men bu kabi tashkilotlarni hurmat qilaman va qo'llab-quvvatlayman, shuning uchun mandan sizga shaxsiy tavsiya bu. Agarda Astrum akademiyasi bilan aloqaga chiqmoqchi bo'lsangiz, bu videoning tagida ularni belgilab ketganman. Undan tashqari esa texnoshpazlar yana bitta gap. Sifatli ta'lim tanlang va shu bilan birga hayotingizni buyuk qilmishlar bilan to'ldiring. Kim biladi, balki siz IT sohasini o'zgartiradigan odamdirsiz. Mana mana shu gaplarimni eshitgandan keyin. Shunaqa gaplar. Siz Texnoblog kanalida edingiz. Bu Astrum IT akademiyasi. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Hayır.